Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmənlər. İstiqlal gündəlik xəbərlər proqramımızı görüşünlərni qarşı alırıq. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qənəmsiz diqqətinizlər ekranımızda olsun. Özbekistanның pulunu köydürgən Xitaylar cəzasını tartdı. Xitayning Türkistan Cumhuriyetlərdəki türlük sahələrə sığıb giriş hərəkətlərinin küçüyüşünə əgişib, Xitay aqullarining mustamlikchi psixikasi bilan haddidan ish qilmishlari barg'ansiri ko'paymoqda. Yaqinda bir necha Xitoy ishchining O'zbekistonning pulini ko'ydirib masxara qilishi buning eng yangi misoli hisoblandi. O'zbekiston taratqullarining aloqador xabarlarida ma'lum bo'lishicha, 23 dekabr O'zbekistonning Sirdaryo viloyatidagi bir zavodda ishlaydigan 3 Xitoy ishchi O'zbekistonning 2000 so'mlik pulini ko'ydirib, uning bilan tamakisini tutashtirgan va masxara qilib kulishgan. Xitoy ishchilar yana buni videoga elib Xitoyning WeChat supasida tarqatgan. Ularning bu qilmishi ijtimoiy taratqularda ko'plab tarqalib, O'zbekiston xalqining qattiq g'azabini qo'zg'agan. Bir qism kishilar inkoslarda ularni O'zbekistondan qo'g'lab chiqarish kerakligini ta'kidlagan. Mazkur voqeaga soqchi doiralari darhol qo'l tiqqan bo'lib, milliy, irqiy, diniy o'chmanlikni qo'zg'aydigan mazmunlarni ishlash yoki tarqitishni cheklaydigan qonun moddalariga asosan Xitoy ishchilarining chekidan oshgan qilmishiga qarata dilo turg'izilgan. Xitoy ishchilarining har biriga 41 million 200 ming so'm, taxminan 3400 Amerika dollari jarimani qo'yilgan bo'lib, shirkatning xo'jayinimi ularning xizmat to'xtamlarini bekor qilgan. Buningdan sirt mazkur 3 Xitoyning aloqador doiralarining nazorati ostida O'zbekiston xalqidan kechirim so'ragan sinmi tarqitilgan. Yaqinqi yillar mobaynida Xitoy aqullarining Turkiston Cumhuriyetlaridagi chekidan oshgan qilmishlari, zo'migarlik harakatlarining ko'payishi yerlik xalqning noroziligini qo'zg'amoqda. Oldingi oyning o'ttirida Qirg'izistonning Chuy rayonida Qirg'iz va Xitoy qurilish ishchilari o'ttirisida keng ko'lamlik jadal yuz berib, har ikki tarafdan nurg'un kishi soqchi doiralari tarafidan tutib ketilgan edi. Bu vaqtdagi videolar ijtimoiy taratqularda tarqalib, Qirg'iziston tavasida Xitoyga qarshi kayfiyat qo'zg'algan edi. Sentabr oyida tarqalgan bir sindimo Qozog'istonning ma'lum bir yeridagi Xitoylarning bir Qozog'iston soqchisi bilan takallashib, uningga to'xtamay hayva qilganligi, hatto 5-6 Xitoy birlashib qozoq soqchini urushga boshlaganligi, soqchi o'zini qo'g'dash uchun osmonga o'q chiqarib, ogohlantirish berganligi ko'rsatilgan bo'lib, Qozog'iston xalqining kuchlik noroziligini qo'zg'agan edi. Xitoy Panama do'stlik munori chiqib tashlandi. Panama kanalining kirish eg'iziga joylashgan Arayxon shahridagi 20 yillik Xitoy Panama do'stlik xotira munori va Xitoy Panama bog'chisi 27 dekabr shaharlik hukumatning buyrug'i bilan chiqib tashlangan. Germaniya ovozining bu vaqtdagi xabarda qayd qilinishicha, Xitoy Panama do'stlik xotira munori Xitoy ishchilarining Panamaga qadam bosganligining 150 yilligini xotirlash va Xitoy Panama do'stligining simvoli sifatida 2004-yili yasalgan ekan. Shahar boshlig'i ishxonasi bu vaqtdagi bayonotida do'stlik munori va bog'chining qurilmasi buzilganlikdan bexatarlik xavfi shakllantirganligini bildirgan. Bu tuyuqsiz qaror Xitoy rejimining va Panamadagi Xitoylarning noroziligini qo'zg'agan. Halbuki Panama prezidenti Arayxon shaharlik hukumatning qarorini ayblab, bu xotir munorini cheqishga qarshi turadiganligini bildirgan va aslidagi o'rnida darhol qaytadan yasab chiqish buyrug'i tushirgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi tunugun bu haqda ifoda bildirib, Panamadagi shaharlik hukumatning Xitoy Panama do'stlik xotira munorini cheqish qaroriga norozilik bildiradiganligi, Panama prezidentining qayta yasash buyrug'iga diqqat qilganligi, Xitoyning Panama tarafdan bu voqeani tekshirib chiqishni talab qiladiganligi haqida jar soldi. Panama kanali yaqinqi mezgillarda Amerika bilan Xitoy o'ttirisidagi sil masalaga aylanmoqda. Amerika prezidenti Donald Trump yangidan vazifaga o'ltirgandan keyin uzoq o'tmay Xitoyning Panama kanalida haddidan ziyoda huquqqa ega ekanligi haqida ogohlantirish bergan edi. Tashqi ishlar ministri Marco Rubio Panamaga maxsus ziyoratga berib, erkin Panama kanalining muhimligini ta'kidlagan edi. Bulardan sirt Panama prezidenti bu yil fevral oyida Xitoyning bir balvoq bir yo'l savdo turidan chekindiganligini e'lon qilgan edi. Trump Rossiya-Ukraina urushini oxirlashtirish yo'lida ilgirlash qo'lga keltirilganligini bildirdi.
Amerika prezidenti Donald Trump 28 dekabr Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy bilan o'tkazgan suhbatdan keyin Rossiya Ukraina urushining oxirlashishiga qarata muhim ilgirlash qo'lga keltirilganligini bildirdi. Prezident Trump masalalarning 95%ni muzokara qildik. Qancha persent ekanligini bilmayman. Ammo bu urushni oxirlashtirish uchun zo'r ilgirlash qo'lga keltirdik. Agar ishlar haqiqatan o'ngishli bo'lsa, balkim bir necha hafta davomlashadi, yomon bo'lsa texmi uzun davomlashadi, dedi. U yana urushni oxirlashtirish tirishchanliklarida bir yoki ikki intayin mushkul masala qolganligini, bulardan birining to'qinish jarayonida allaqachon qo'lga tushirilgan ziminlarga munosabatlik ekanligini aytdi. Trump Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan Ukrainaning urushdan keyingi qayta qurilishini muzokara qilganligini va Rossiya tarafining energiya, tok va boshqa narsalarni intayin tuvan bahoda ta'minlashni o'z ichiga olgan holda yordam qiladiganligini so'zlariga ilova qildi. Trump oxirgi tinchlik planida ilgirlash qo'lga keltirish uchun Ukraina parlamentiga xitob qilishni taklif qilganligini bildirib, buning haqiqatan surur yoki emasligiga ishonch qilolmayapman. Ammo oyda 25 ming hayotni qutqizishga yordami bo'lsa yoki qanday badal to'lanishidan qat'iy nazar, men buni qilishga qat'iy roziman, dedi. Ukraina prezidenti Zelenskiy Trump va Yevropalik rahbarlar bilan o'tkazgan suhbatdan keyin muzokara qilingan barliq masalalarni natijalantirish uchun o'maklarimizning oldimizdagi haftalarda bir yerga jam bo'lishi to'g'risida kelishdik, dedi. U yana Trumpning yanvar oyida Washingtonda Ukraina va boshqa Yevropa rahbarlarini kutib olganligini aytdi. Hurmatli ko'ruvchilar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh atigi programmamizni ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.